Kurtuva keldiyu, bahaybat bo'lib Kurtuva nima aralashuv? Kurtuva keldiku, Instagram yulduzi dedi, keyin Yamal nimadir dedi, uni aniqlashdi. San qiz o'g'risisan. Kurtuvagami? Ha, deb Yamalmi? Ha. Qo'y. O'sha paytlarda topilmagan. Ha, o'shanga tutib qizarib Ha, qoldi. Qishib Yo'q, qoldi. Buni tayinlab chiqadi. Zo'rda, man bu kommentariyalarni o'qimayapman hozir, futbolchilar nimadir deyapman. Gap ham keladi Tayyor. joyda. Yo, El Klasiko darajasi hamda haligi hamma, ya anu gapni qarang, baribir Negreiro paytida ham qizil berdi. Hakam oldi aytganda, hakam kulmay, ataylab haligi eshitmadim man bu gapni degandek ketganda. Juda ko'p voqealar bo'lgan. Zo'r gap bo'libdi lekin. Umuman zo'r, hammasi tayyor, tayyor turganda, ya'ni o'qilangan to'pponchadek tayyorlanishar ekan. Nafaqat maydonda gapirishga ham tayyorlanishar ekan. U bu narsa desa, man mana bunaqa deyman deb chiqadi shular manimcha. O'zi bu El Klasiko o'tgan yilgilardan borku, gap Real yutganda boshqada emas. O'sha oqibati bo'ldi-da. Juda qaynab ketib qoldi. Yamal teatr qo'yib berdi sal oldin. Kirib turib, kiyim almashtirish xonasida u yutganda qo'shiq aytadi-yu, Yamal rahmat deb ashula aytishibdi. Va qanaqa qilib turib gavhar demaysiz? Butun Real Yamal rahmat degan. Chunki intrigani chiqargan, jamoa yeb tashlab o'ynadi baribir. Real jamoani qo'zg'atib Ishtonni yubordi. to'liq qilolmaydigan bitta bolaga shuncha e'tibor.